Kelin degan nomga past qaramaslik kerak. Kelin sizni zurriyotingizni qiyomatgacha dunyoga keltiradigan. Qiz kim? Qiz boshqani zurriyotini qiyomatgacha dunyoga keltiradigan. Biz teskari yashaymiz hayotda. Sizni qizingizni men kelin qilgan bo'lsam, sizni qizingiz endi meni qizim bo'ldi. Meni qizimni siz olgan bo'lsangiz, meni qizim sizniki bo'ldi. Hayot shunday almashuvdan iborat. Va sizlar kimni qiz edilaring, kimni uyida kamol topdilaring, kimni zurriyotini dunyoga keltirib berdilaring? Alloh rozi bo'lsin mana shunday qizlaring. Kelinlaring ham xuddi shunaqa bilib olinglar. Kelin sizni zurriyotingizni qiyomatgacha dunyoga keltirib beradigan zot bo'ladi. Ana shularni to'g'ri tarbiyalasangiz, farzandlaringiz kamolatda bo'ladi. Ona jim o'tiring, siz bilmaysiz, dadasiz вообще jim o'tiring deydigan bo'lmaydi-da. Xudo saqlasin. Endi bu nimaga bog'liq? Hammasi kelib tarbiyaga bog'lanadigan narsa. Alloh taolo har birlarimizni zurriyotlarimizdan o'zini taniydigan qilsin. Rasulullohni xursand qiladigan qilsin. Dinga, vatanga xizmat qiladigan bo'lsin. Yurtimizni bayroqlarini ko'klarga ko'tarib tanitadigan bo'lsin. Yana yurtimizdan iymon buxoriylarni chiqadigan bo'lsin zurriyotlar. Yana shunaqangi bir zurriyotlarni chiqarsinki, yana arablarni kelib xatolarini to'g'irlab turib, ba'zi joyda kamchiliklarni aytadigan darajada olimlar chiqsin yurtimizda. Qur'onga mohirlar chiqsin. E'tiqodda, iymonda, fiqhda faqihlar chiqsin yana. Alloh taolo yurtimizni shunday ilm bilan ziynatlagan edi. Yana o'sha ilmni yurtimizda yana charog'on qilib, yana farzandlarimiz bilan bizni ko'zlarimizni quvontiradigan qilsin. O'zlarimizni ham bu yerga kelibmiz ibodatlarda charchamasdan, tolimasdan iymon, e'tiqod bilan ibodat qilib, vatanga mana shu gunohkor ayoqlarimiz barokat bilan qaytsa, Alloh taolo hammamizga nasib etsin. Salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.